Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan Abdurashid Boboyev. Bugun bir qisqagina video rolik tayyorladim. Xudo xolasa ko'mir breket ishlab chiqaradirgan stanok. Qisqacha ma'lumot. Xudo xolasa poddeshka qilib kanalni promotor podpisatsiyalar zo'r bo'lib tursa, shu stanokni qanday qilib yasalishi to'liq video rolik qilib chiqaraman, razmerlari mana. Xudo xolasa sizlar poddeshka qilib qo'llab-quvvatlab tursalaring, yaqin kunlar ichida video rolikni chiqaraman. Ko'mir breket ishlab chiqaradirgan stanokni elektrichskiy uslubdagisini ham xudo xolasa video rolik qilib qo'yaman. Ko'rib o'zlaring baho berasizlar.